Oysara opaning qizi Jumagul. Oysara opaning qizi Jumagul. Oysara opaning qizi Jumagul. Oysara opaning qizi Jumagul. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom shogird. Xo'sh, nechuk? Xabaringiz bor ustoz. Chiroyli yigitlar doim kechikib yurishadi. To'g'ri aytasiz, chiroylilar doim kechikib yuradi. Lekin nimaga siz kechikib yursiz? Kevolayev dasturining ma'rifiy soni efirda. Bugun dasturimizda bog'cha bolalari instruktorga havas qilishyapti. Menga qarang, 4 ta idish sindirdingiz. Pulini kim to'laydi? To'lab qo'ying hozir. Сразу давай, qaysi atratsiz? Очередь. Вам скучно? Вам одиноко? O'zingizni yolg'iz his qilyapsizmi? Bizga qo'ng'iroq qiling. Любой ishni qilamiz. Stop mashina, hujjatlar. Husan akaning ukasiman. Ha, o'tib ketaver. Bizda sensatsion xabar. Аня o'z ko'rinishini o'zgartirdi. Hamma har xilcha rasmga tushar ekan. Ey, qaysi atrat? Lingo! Hurmatli SHMP, panyatka berguncha panyatka olinglar. Pressa atrazi nelepadan IT atrazining baholari nima uchun ko'tarilyapti degan savoliga Меня купили IT. Всё. Shogird ustozidan so'radi. Yomon ishning oxiri yomonlik bilan tugaydi degan gap bor. Bunga qanday qaraysiz? Nimaga unday deysiz, shogird? Mana kecha bir Mavlono yomon ish qilgandi, oxiri to'y bilan tugadi. Shogird, eshitishim bo'yicha qo'shni atrofda g'alati-g'alati holatlar yuz bermoqda ekan. Qanaqa yangiliklar bor? Xabarlar juda ham ko'p. Anglagan bo'lsangiz, bizda tezkor xabarlar va eng tezkor boshlovchi Monov. Rahmat, Anov. Qing'ir ishning qilig'i 9 oydan keyin ham chiqadi. Agar siz boshingizga baxt qushi qo'nishini xohlasangiz, boshingizga don sepib qo'ying. Ko'pchilik yigitlar to'y bo'lganiga qadar quyoncham, baliqcham, mushukcham deb erkalatar ekan. Lekin to'y o'tgandan keyin ular kattalashib it, eshak, mol degan so'zlarga aylanar ekan. Qizlar bir gul misol. Niyetor joyda ochilsa, hamma xidlab ketadi. Hurmatli haydovchilar, iltimos, mashinada faqat mashina haydaylar. Agar siz balansingizni ko'rmoqchi bo'lsangiz, zvyozdochka 100 reshotkani bosing. Agar qo'ng'iroq qilmoqchi bo'lsangiz, yashilni bosing. O'g'lingiz qo'shingizga o'xshab ketyaptimi? O'zingizni bosing. Tezkor xabarlarni o'qigan Ikram Abdukalikov. Shogird ustozidan so'radi. Ustoz, nechuk bu qizlar bir-biri bilan o'pishib ko'rishadi? Endi yigitlar o'pmagandan keyin shogird. Shogird, sizga bir savol bilan yuzlanaman. O'zbekiston futbol terma jamoasi qayerda yaxshi o'ynaydi? To'yda yaxshi o'ynaydi, ustoz, to'yda. Anglagan bo'lsangiz, bizda sport xabarlari. Assalomu alaykum, efirda yana sport yangiliklari. Bizda ilk xabar. Bizda ba'zi bir shustri yigitlar ushbu sportdan foydalangan holda qizlarni o'ramoqda. Qizlar, ogoh bo'ling. Kecha futbol stadionida futbol bilan birga Alifbey bayrami ham o'tkazildi.
O'zbekiston terma jamoasiga jahon chempionatiga chiqishga 5-1 ham yordam bermadi. Bizda navbatdagi yangilik. Futbol muxlislariga TSTM sizlar uchun qanday komanda degan savolimizga quyidagicha javob berishdi. Koordinatorlar hamda aktivistlar o'rtasida o'tkazilgan futbol musobaqasida bexosdan aktivistlar 3-1 hisobida koordinatorlarni yutib qo'yishdi. Hamda aktivistlar bu hol boshqa qaytarilmaydi deya tushuntirish xati yozib berishdi. Lagerimizda suv polosi musobaqasi boshlanishiga basseyndan o't o'lanlar tozalandi. Zaparkdan qochgan maymunlar stadionimizga hujum qilishyapti. Diqqat, bizda top yiqilishlar. Mirjalol Qosimov o'z muxlislaridan kechirim so'radi. Braziliyada biz uchun marojnoy tugab qopti. Sport xabarlarida siz bilan birga bo'lgan Ulug'bek Qodirov. Ustoz shogirdidan so'radi. Shogird, eshitdingizmi? Oromgohga tashrif buyurgan Mavlono instruktorlarning qoni ko'paymoqda ekan. Ustoz, qoni ko'payma nima qiladi? Bechora volontyorlarning har kuni qonini ichayapti-yu. Ustoz, labbay shogird, kecha men adios degan termin eshitib qoldim. Nima u? Shogird, shuni ham bilmaysanmi? Axir bu Parij poytaxti-ku. O'zini osmondaman degan qizlar, osmonda yuraveringlar. Bizga yerdagi qizlar ham yetadi. Adios. Efirda yana ushbu dastur. Bugun men sizlarga Oromgoh chegarasida qizlar bilan qanday tanishish yo'llarini o'rgataman. Faqat chegaradan chiqmaysiz degan umiddaman. Sizga bu ko'rsatmalarni hech qaysi trener, Boboyar To'rayev, Alisher Islamov, na Murat Ismailov o'rgatadi. Aniqrog'i, bilishmaydi ham. Tanishish jarayonida quyidagi xatolarga aslo yo'l qo'ymang. Yaxshi qiz, sigaret bormi? Yaxshi qiz, bilasizmi? Ko'zlaringiz biram chiroyli. Ko'zlaringizda shunaqangi chuqur ma'no borki. Keling, shetda kartoshka saqlaylik. Bilasizmi, yaxshi qiz? Siz juda ham go'zalsiz. Juda ham chiroyli, maftunkorsiz. Sochlaringiz uzun, tabassumingiz o'zingizga juda ham yarashgan. Ko'zlaringiz juda ham chiroyli. Bilsam, bugun sizga yoqarmikan? Birinchi navbatda tanishmoqchi bo'lgan qizingizni yaxshilab o'rganing. Yaxshi qiz bir o'tgan mumkinmi? Agarda mana shunday holatlar yuz beradigan bo'lsa, siz bilan nafaqat chiroyli qizlar, balkim yigitlar ham tanishishni xohlashmaydi. Kutilmaganda mana shunday holatlar ham yuz berishi mumkin. Samaqsin ko'rsan, chiroylisan, samra tanishsam bo'ladimi? Bilasizlarmi yigitlar, eng ma'qul yo'li albatta quyidagicha. Juda ham maftun ko'rsiz. Lagerimizda shuncha qizlar ichida men sizni tanladim. Siz bilan tanishsam bo'ladimi? Ha, bo'ladi. O'ylaymanki, ko'rsatmalarimga amal qilsangiz, Oromgohdagi eng chiroyli qiz sizniki bo'ladi. Biz bilan birga bo'ling. Adios. Ustoz shogirdidan so'radi. Shogird ustoz so'raganini olib kelib berdi. Bizda navbatdagi yangilik. Kecha bir urod shogird bilan uzr shogird aytmayman degandim, ha? Uzr shogird, uzr. Mayli, mayli. Ustoz, ahmoq insonlar deganda nimani tushunasiz? Shu yerga mana tiqasana shogird. Shogird ustozidan so'radi. Ustoz, voy vo! Muncha so'ravorasan, ha, muncha so'ravorasan. Bor volontyorlardan so'ra. Anglagan bo'lsangiz, bizda rostini ayt rubrikasi.
Efirda to'g'risini aytsam, rubrikasi. Ko'pchilik arz qilyapti, bizlarga savollarni sizlar o'zgartirib qo'yibsiz deb. Bizlar savollarni o'zgartirmadik. Ular savollarni to'g'ri eshitmayapti. Aniqrog'i, bizlarning mikrofonlar ularni haqiqatni aytishga majbur qilyapti. Agar sizni Qorong'oqdan haydab yuborsa, nima qilgan bo'lardingiz? Juda ham xursand bo'lardim, yana o'z ustimga ishlardim. Agar sizni Qorong'oqdan haydab yuborsa, nima qilgan bo'lardingiz? Bir hafta davomida kulib yurardim. Agar sir bo'lmasa, yigitingizni qayerdan topgansiz? Muzriyashim. Yigitingiz siz aytgan narsani olib bermasa, yigitingizni nima qilardingiz? Yo, paydo. Старый город и продам его. Кулайф курсатуры бошлавчилардан қорқасызмы? Вообще-то у меня чёрный пояс по тэквондо, поэтому мне не страшно. Жигитларга өзіңізді қандай реклама қыласыз? Карате бойынша сары поясым бар. Рукопашка бойынша Навойда бірінші орынмын. Сіз өз фигураңызды немеге ұқсатасыз? Гитара? Қиёнат бу? Бу ин тоза ва самими хсёт. Куалайф көрсатуы бір күн көрсатылмай қалса нима қылардыңыз? Хапа болардым. Куалайф көрсатуының маарифи сону хам мана өз ниҳоясига етиб бормоқда. Шуни унутманки, мы среди вас. Ближе к тебе. Давай.